24, 23, обзор. Xo'p, ushbu kamera. Assalomu alaykum, hurmatli Admin Texno jamoasi obunachilari. Bizning Admin Texno jamoasidan bugun 24 23 Hikvision brendiga tegishli maxsus kassalar uchun kamerani ko'rib chiqamiz. Xo'sh, ushbu kameramiz 2 megapiksellik, o'zini ichiga 256 talikgacha fleshka ko'tara oladi. Bundan tashqari dinamiklarga ega, ovoz yozadi va 15 metrlik tungi IR, ya'ni инфракрасный ko'rish hududiga ega. Ushbu kameramiz kassalar uchun o'ta ideal yechim hisoblanadi. Agar sizda kichik ishlab chiqarish yokida do'konlar bo'lsa, juda ideal holatdagi kamera hisoblanadi. Xo'sh, ushbu kameramiz harakat datchiklariga ega. Bundan tashqari ushbu kameramiz linzalari ikkilik bo'lgani bilan juda tiniq tasvirlar ham suratga oladi. Sizga kassalar uchun kerak bo'ladigan ushbu kameramiz o'rnatish, ushbu kamera qanaqadir tizimlarga ulash kerak bo'lsa, bizning Admin Texno jamoamizga bemalol murojaat qiling. Admin Texno jamoasida barcha siz qidirgan turdagi kameralar, domofonlar ham mavjud. Bizga murojaat qiling. Admin Texno jamoasi siz uchun har doim xizmatda. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.